Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Jajji bolakayning savoli shundoq g'ams qilib turgan dadasining yuragini ezdi. O'g'lini tizzasiga o'tqazdi-da, peshonasidan o'pdi. Oying, o'g'lim rosa charchagan. Endi bir necha kun uxlab, yaxshilab dam olishi kerak. Bolakay indamadi. 5 yoshli bolakay onasining og'ir kasalligini ancha oldin fahmlagandi. Shifoxonaga dadasi ko'rishga olib borganda oyisi uni quchib rosa yig'lagandi. Dadasi, "Oying tuzalib ketadi. Keyin shifoxonadan javob berishadi," degandi. Oyisi uyga qaytganda, "Bola, oyim tuzalibdilar," deya rosa sevingandi. O'yi xayollari o'zidek sof murg'ak bola oyisiga boshqa sababdan javob berib yuborishganlarini bilmasdi. Har kungidek o'rniga yotarkan bolakay osmonga qarab qo'llarini cho'zdi. "Oyimni tuzalishiga yordam ber, Xudojon." Bir necha kun o'tgach tunda uyg'onib ketdi. Pildirab koridorga chiqdi. Dadasi balkonda sigaret chekib, kim bilandir telefonda gaplashardi. Bolakay dadasining hamma gaplariga ham tushunmadi-yu, shu gaplar orasida operatsiya, katta pul degan jumlalarni ilg'ay oldi. Bir kinoda ko'rgandi. Operatsiyada doktorlar kasalni ukol qiladi. Keyin u tuzalib ketadi. Oyimni ham ukol qilishsa, sog'ayib ketadilar, o'ylaydi bola. O'rniga qaytib yotarkan osmonga qarab yana qo'lini cho'zdi. "Oyimni tuzalishiga katta pul ber, Xudojon." Bolakayning onasining ahvoli kundan-kun yomonlashib borardi. U esa buni bilmasdi. U faqat dadasining o'sha kungi gaplarini o'ylardi. Operatsiya, katta pul. Oxirgi kunlar bolaning oyisini yoniga kiritmay qo'yishdi. U uyga kelib ketayotgan ko'plab qarindoshlarni jimgina kuzatib o'tirardi. Dadasi esa bolakayga pul tutardi. "Ushla o'g'lim, borib musqaymoq olib ye." Bolakay onasining yaqinlari bilan vidolashayotganini tushunmasdi. Nihoyat uni chaqirishdi. Oyisining yoniga olib kirishdi. Ko'zlari ishib ketgan, oppoq choyshab yopingan ko'yi cho'zilib yotgan oyisining yoniga keldi. "Kel shirinim," oyisining xasta ovozi eshitildi. "Aqlli bola bo'lyapsanmi bog'chada?" "Ha, oyijon." "Yaxshi. O'zimni toychog'im. Oyi endi tuzalib ketasizmi?" "Hmm." Oyisi yig'lab yubordi. "Menga yana ertak aytib berasizmi?" "Hmm." "Sizni yaxshi ko'raman." "Eh, bolakay." Oyisi bilan shunday so'nggi marta gaplashib turganligini qayerdan ham bilardi u. Bog'chadan kelganda uydagi odamlarning ko'pligidan hayron qoldi. Hamma bolakayni ko'rib ko'ziga yosh olardi. "Ada, oyim uyg'ondilarmi?" dadasining yoniga kelib so'radi u. Dadasi cho'kkalab o'tirib, o'g'lining ko'zlariga boqdi. "Oying endi uyg'onmaydi, bolam." Keyin qo'lini quchdi. "Oying bizni tashlab ketdi." O'g'il yaxshi tushunmadi. Kissasini shoshib kavladi-yu, bir siqim buklanib ketgan pullarni chiqardi. "Ada, doktorlarga ayting. Oyimni ukol qilishsin. Oyim tuzalib ketsa bo'ldi. Men bitta ham musqaymoq yemayman. Faqat ayting, ada oyimni tuzatib berishsin." O'g'ilning peshonasidan o'parkan dadasining ko'z yoshlari uning yuzlariga tomchiladi. Onasini ko'mishdi. Tun cho'kkach o'rniga yotarkan bolakay osmonga qo'llarini cho'zdi. "Iltimos, oyimni menga qaytarib ber, Xudojon." Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring.